Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ishdan uyga qaytarkanman, yo'l-yo'lakay uyga nimalar kerakligi haqida o'ylab ketardim. Bekzod akamni ham xursand ko'rmaganimga ancha bo'ldi. Bugun aynan ular uchun o'zgacha taom tayyorlashni niyat qildim. Ammo ro'parosa 7 yil avval mana shu kun ahdu paymon qilib mustaqil hayotni boshlagandik. Aynan shu kunda bir tanu bir jon bo'lib hayot atalmış uzun soqmoqdan ilk bora birga qadam tashlagandik. Shularni xayol qilib bozorga ham yetib keldim. Ul-bul xarid qilib bo'lgach, darvozadan chiqayotib ko'zim bir qizchaga tushdi. Buncha shirin bo'lmasa, deb qo'ydim o'zimga. Qizcha esa tinmay bir gapni takrorlardi. Alloh yo'liga sadaqa qiling. Cho'ntagimdan mayda pul chiqarib berdim-da, o'z yo'limda davom etarkanman. Nega ba'zi ota-onalar pul uchun o'z farzandlaridan foydalanisharkin. Nahot pul topish, ro'zg'or tebratishning shundan o'zga chorasi qolmagan bo'lsa. Kabi savollar tinchlik bermasdi. O'ylab qoldim. Balki bu qizaloqning ota-onasi yo'qdir. Yo'q. Agar bunday bo'lganida u bu yerda emas, aksincha bolalar uyida bo'lardi. Avtobus derazasidan shularni hayol qilib ketayotganimda Bekzod akam qo'ng'iroq qildilar. Alo, malika. Assalomu alaykum Bekzod aka. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom, rahmat. Qaytyapsanmi uyga? Ha, qaytyapman. Avtobusdaman. Yarim soatlarda uyda bo'laman. Xo'p, mayli, kechki payt ko'rishamiz. Xo'p, yaxshi yetib keling. Suhbatimiz doim shu zaylda kechadigan bo'lib qolgan. Avvallari soatlab gaplashsak ham, xuddi gapimiz tugamaydigandek edi. Hozir esa dunyoda ha yo'qdan boshqa so'z qolmagandek go'yo. Uyga kirib, kechki ovqatga tayyorgarlik ko'ra boshladim. Bugun o'zgacha kun. Demak, kechki ovqat ham o'zgacha bo'lishi kerak. Atayin bozordan eng sara baliq sotib oldim. Bir oy oldindan xayolan nimalar qilishimni o'ylab qo'ydim. Internetning qaysidir saytida gaz pechida pishiriladigan baliqni ko'rib, bir kun pishirib ko'rib, erimni xursand qilishni o'ylab qo'ygandim. Aynan shu bugunga nasib qilgan ekan. Xullas, baliqni tayyorlab pechga tiqdim-da, zalda romantik muhit yaratishga kirishdim. Stolga faqatgina nozik mehmonlar kelganda yoziladigan nafis naqshli dasturxon yozildi. Qo'l sochiq va muattar hidli shamchalar qo'ydim. Ana endi navbat senga, malika, deb yotoqxonaga kirdim. Romantik muhitga mos kiyinib bo'yandim. Bu orada baliq ham pishay deb qolgandi. Eh, sizning birgina tabassumingiz uchun bosh oshpaz bo'lishga ham tayyorman, sultonim. Hayollarimni eshik qo'ng'irog'i buzdi. Bekzod akam keldilar. Eshikni ochdim, u hayratda qoldim. Men ularga o'zimcha surpriz qilmoqchi edim. Ertalab ishga ketayotganlarida ham bugungi kun haqida og'iz ochmagandim ataylab. Ular ham ataylab indamagan ko'rinadilar. Bir qo'llarida oppoq guldasta, yana bir qo'llarida bir quti shokolad. Assalomu alaykum. Yaxshi yetib keldingizmi? Voy, bularni chiroyliligini. Xursandligimdan ko'zlarimdan nur porlardi go'yo. Va alaykum assalom. Qalaysiz, malika? Men siz zerikib qolmadingizmi? Qalay, yoqdimi gullar? Ularni asta zalga boshladim. Hayratdan qotib qoldilar. Kutmagandilar shekilli. Xullas, shinamgina stol atrofida ikkimiz bir-birimizga shirin tabassum hadya qilgancha ovqatlandik. Keyin esa mayin sadolar ostida raqs tusha boshladik. Eh, qachon oxirgi marta bir-birimizga ana shunday mehr ulashganimizni ham eslay olmayman. 10 yil avval men 1-kurs, ular esa 4-kursda o'qirdik. O'qishda sevgi izhor qilganlar ko'p bo'ldi, lekin qalbim ularni tanladi. 3 yil ichida bir-birimizga shu qadar bog'landikki, endi ayriliq haqida o'ylash biz uchun gunoh edi. Meni otam katta biznesmen, oilamiz esa o'ziga to'q oila edi. Bekzod akamning oilasi esa oddiy ishchi oila. Otam meni u kishiga bermaslikka qancha urindilar. Bekzod akamning onalari ham boyning qizi erka bo'ladi, unday kelin menga kerakmas deb qattiq kurashdilar. Lekin biz o'z so'zimizdan qaytmadik. Sevgimizdan voz kechmay, ahdu paymonlarimizga sodiq qoldik. Katta to'y tantana bilan turmush qurdik. Bu olamda bizdan baxtli juftlik yo'qdek edi go'yo.
hayotimizdagi eng shirin kunlar boshlandi. O'z vazifalarimni bekam-ko'z ado qilishga harakat qilardim. Oyjonim o'ylaganlariday, boyning erkak qizi emas, aksincha, shu oilaga munosib, eng ibratli kelin bo'lishga ahd qildim. Kunlar oylarni, oylar esa yillarni quvib o'tardi. Hamma mendan xursand. Ona bola orasidagi eski ginalar ham unutilgandek edi. Lekin Alloh bizni farzandsizlik bilan sinadi. Kechalari Allohdan farzand so'rab, tunlarim bedor o'tar. Bormagan doktorimiz, ko'rsatmagan tabibimiz qolmadi. Hamma yoqda bir javob. Farzandsizlikka sabab yo'q. Birdan bir davo esa bu sabr edi. Qo'ni-qo'shnilarning tani dashnomlari yo'q. Oyjonimning ilmoqli gaplari kundan-kunga ko'paysa ko'paydiki, aslo kamaymadi. Qaynim uylangach, bir yil o'tmay o'g'il farzandli bo'ldi. Bekzod akamning ham yuzlarini quvonch, tabassum tark etdi. Gap-so'zlarga chidolmay, meni ijara uyga olib chiqib ketdilar. Bir kuni yurak yutib, ajrashaylik, balki boshqa turmush qursangiz farzandlik bo'lib ketarsiz dedim. Ular jahl bilan, yo'q, sendan o'zgadan farzand ko'rib, baxtsiz o'tgandan ko'ra, sen bilan farzandsiz bo'lsa ham, baxtli yashaganim yaxshiroq dedilar. Boshqa bu mavzuga qaytmadik. Bekzod akam do'stlar davrasiga ham qo'shilmay qo'ydilar. Do'stlarining tana dashnomlariga chidolmay, to'y hashamlarga ham bormaslikni, borsalar esa tez qaytishni odat qildilar. Erkaklik g'ururlari sindi meni deb. Ularni bu ahvolda ko'rib battar ich etimni yerdim. Shu zaylda mana 7 yil o'tdi hamki farzanddan darak yo'q. Shularni o'ylab yig'lay-yig'lay uxlab qolibman. Ertalab choy ichib, Bekzod akamni ishga kuzatib, o'zim ham ishga ketdim. Kechagi quvonchli kayfiyat hamon hamroh edi. Ishdan chiqib, bekatdagi xoladan har xil shirinliklar olib bozorga bordim. Bekatda tushib nigohlarim ila uni izlardim. Qayoqda qoldi ekan? Nigohim bir burchakda berkinib olgancha, hung-hung yig'layotgan o'sha mas'um qizaloqqa tushdi. Qizcha yig'lar, yonida esa qo'lida yosh bolasini ko'targancha bir ayol uni tinmay turtib urishardi. Asta oldilariga bordim-da, cho'ntagimdan mayda pul chiqarib berdim. O'zim esa sal nariroqdan gap nimada ekaniga qiziqib suhbatni eshitishga harakat qildim. Qizchani qorni ochib, mo'ljaldan sal ko'proq xarajat qilgan shekilli, ayolni fug'oni falak edi. Asta ayol oldiga borib salomlashdim va qizchaga kim bo'lish haqida surishtirdim. Ayol ko'zida yosh bilan onasi ekanligini ta'kidlardi. Aslida 3 farzandim bor. Hadicha eng kattasi. Yana bir qiz, bir o'g'lim bor. Erim ichkilikka berilib ketgan. Doim mast holda keladi. Mast holida o'zini boshqara olmay, qo'liga tushgan narsa bilan bizni ura ketadi. Toki shayton suviga pul undirmagunga qadar uraveradi. Erim pul topmasa, men ayol boshim bilan nimayam qila olardim. Katta oilani tebratish osonmas. Davlat ishida ham ishlab ko'rdim. Lekin ma'lumotim yo'qligi sababli maoshim juda kamlik qildi. Oxir-oqibat shu yo'lga kirib ketdik. Qizim shu yerda, men esa yo'lning narigi tarafida tirikchilik qilamiz. Men unga indamay yana biroz pul berib uyga qaytdim. Kechasi bilan bozordagi qizchani o'ylab chiqibman. Bir marta Bekzod akamlar bolalar uydan bola asrab olishini aytgandilar, ko'nmagandim. Gap-so'zlarga chidolmaymiz. Keyin bolani ham ko'ngli yarimta bo'lib qoladi deb ko'nmagandim. Bugun esa bu haqda juda ko'p o'yladim. Ertasiga yana bozor tomon shoshildim. Hadichani onasini topib, umrimda birinchi marta vijdonimni qiynaydigan taklif berdim. Ayolni rangi o'chib ketdi boshida. Yo'q, o'ylab gapirdingizmi? Deb men bilan urushib ketdi. Keyin bosqilik bilan tushuntirganimda indamay qoldi. Qizchani asrab olish haqidagi gaplarim onamga qanday botganligi uning ko'zlaridan ko'rinardi. Vaqt o'tib ayol bilan ko'p uchrashdim. Boshida qarshilik qilgan ayol qizi uchun yaxshi, bekami ko'z kelajak va'da qilganimda ancha yumshadi. Pul haqida so'z ochsam g'alati bo'lib ketardi. Lekin ko'zlarida qiziqish borligi bilinardi. Har safar Hadichani ko'rganimda u bilan soatlab gaplashgim kelardi. Shirinliklar olib borardim. Bir kun hattoki Bekzod akam bilan
Bozorda ataylab uning yoniga bordim. Erim bu qizchaga e'tiborim kuchli bo'lganini ko'rib kulib qo'ydilar. Uyga kelib esa shu mavzuda sekin so'z ochdim. Bekzod aka, boyagi qizning shirinligini qarang. Ha, shiringina ekan. Kunlar o'tardi. Hadicha haqida Bekzod aka bilan juda ko'p gaplashdik. Niyatimni aytganimda meni qo'lladilar. Men o'zimda yo'q xursand edim. Ko'zlarimdagi quvonch yoshlarini ko'rib, jinnivoyim, albatta uni qizimiz qilib olamiz dedilar. Endi ayolni ko'ndirish qolgandi. Bunga juda ko'p urindik. Xullas, uni ko'ndirish uchun 3000 berishga majbur ham bo'ldik. Bu pulning yarmi edi. Niyatimiz rost ekanini, ularga yordam bermoqchi bo'lishimizni shubha qilishmasin deb oldindan berib qo'ydik yarmini. Pul berganda o'zimni ahvolimni aytib bera olmayman. Vijdonim yeb bitirgandi. Lekin farzandli bo'lish orzusi kuchlilik qildi. Hadichani qo'lidan yetaklab bog'chaga. Keyin maktabga olib borishimni, uyda qo'g'irchoqlar o'ynab, mazza qilib, ona bola bo'lishimizni o'ylasam qarorimdan afsuslanmasdim. Lekin bir kun qizcha g'oyib bo'ldi. Na onasi ko'rinardi. O'zimni qo'yishga joy topolmay qoldim. So'rab surishtirib uyini topdik. Bunday xarob joyda qanday yashayapti odamlar? Hadichaga juda rahmim kelib ketdi. U qattiq kasal ekan. Shamollash o'pkasiga o'tib ketib juda qiynalibdi. Ozib ketgan bechora. Uni bag'rimga bosib yum-yum yig'ladim. Bekzod akam ham tinchlantira olmadi. Ayolga esa agar qarshilik qilmasa, qizchani bugunoq olib ketib davolatishimizni aytdik. Zo'rg'a ko'ndi. O'zi eplolmasligini tushundi shekilli. Oradan 2 oy o'tib, Hadicha to'liq tuzalib ketdi. Unga shunchalik mehr berardimki, hamma hayron qolardi. Biz haqiqiy ona boladek baxtiyor edik. Bekzod akam ham juda baxtli edilar. Har kuni ishdan shirinliklar, o'yinchoqlar olib kelardilar. Bolani asrab olish bo'yicha hujjatlar esa cho'zildi. Ayol har safar har xil bahonalar bilan galga solardi. Oxir oqibat bir kuni uyimizga militsiya bilan kelib, Hadichani olib ketdi. O'zimni qo'yarga joy topa olmasdim. Meni ovutaman deb Bekzod akam ham qiynaldilar. Tunlarim ichi qoqmay chiqardim. Allohga yolvorardim. Hadichamni qaytarib bersin deb. Ularning uyiga borganimda esa mast eri quvib soldi. Senga beradigan qizim yo'q deb. Dugonalarim hech bo'lmasa pulimni qaytarib olishimni aytishganda bunga ko'nmadim. Vijdonim yo'l qo'ymadi. Ularni Alloh yo'liga ehson deb qabul qilishini so'radim. 2 oydan keyin Bekzod akam bilan yig'lashimizga sabab voqea bo'ldi. Shifokorim meni homilador ekanimni aytganda dunyolarga sig'may ketdik quvonchdan. Er-xotin nihoyatda baxtli edik. Kichkintoy bilan oilamizga haqiqiy baxt kirib keldi. Qizcham shunaqa shiringina, qayerlaridir Hadichaga o'xshab ketadi. Uni esa boshqa ko'rmadim. Bir marta mahallasiga surishtirib borganimda, ularni oilasi bilan ko'chib ketganini aytishdi. Hozir qizimni yuzlaridan o'pib, baxtli bo'lishini so'rab duo qilganimda, albatta Hadicha uchun ham duo qilib qo'yaman. Baxtli bo'lgin qizalog'im.